Berib ekansizlar. Endi negara undan ko'ra Yangi yilni bizakida kutib qo'yganlar. E, nimaga? Nimaga bo'ladi? Baribir hamma narsani bizakidan olib kutyapsizlar-ku. Dasturxonimiz zo'r bo'pti. Qo'ling tort, soat 12 bo'lsa keyin yeysan. Yanga, yuring bizlarga. Aya, men ham boray. Dasturxon qanday bo'lganini ko'rib kelaman, sen qisib o'tir. Voy, apelsin, mandarin. E, aya, mana u nima? Voy, o'lay, suyut ichdi. Sevib yon. E, hozir uchga sanayman, suyut yonadi. 1, 2, 2,5, 1360, 40, 1378. E, sizgina hozir qahqaxon yangi yil soni boshlangan bo'lyapti. E, yondi. Shu gapni ertaroq aytmaysizmi? Vaqtliroq yongan bo'laydi. Shamni men birinchi o'chiraman. Yangi yil kirishiga qancha qoldi? 40 minut qoldi. Yo'q, e, yangi yil kirishini uxlamay kutaman. Uxlamay. Yangi yil kirdimi? E, ko'cha yorug'mi? Ha, 1-yanvar soat 10 bo'ldi. E, kutib kutib bir yil ham uxlab qoldim man.